Tamandasi. Men Ronaldo yo'q deyapman, sen bor deyapsan. Shunday. Siri shunday bo'lyapti. Men qayyer unday deyman, tayyor. Paxtakar yo'q unda. Ronaldo ham yo'q. To'xta. Nima? Paxtakar yo'q. Paxtakar bor unda. Men Ronaldo yo'q deyman. Paxtakar bor. Mirjalol Qosimov bor. Zayniddin Zidan ham bor. O'zbekiston endi tiklanyapti. Andijon avariya bo'ldi. Bor unda. Qo'ldan qilgandi, uni bilasan sen. To'g'rimi? Aynan Ronaldoning birinchisi unda yo'q. Birinchisi va ikkinchisi obsha Ronaldo men yo'q deyman. Yo'q unda. Birinchisi yo'q, birinchisi. Ikkinchisi-chi? Ikkinchisi hozir chiqdi. Hech bo'lmasa shepirlar. Nima? Voy bolam tayfish, sen Ronaldo ikkita deyapman, men Deyapti bu. yo'q deyapman Ronaldo. Bor deyapti. Bor deyapti. Yo'q, to'g'ri qilaylik. Bor dedingiz, videosi ham turibdi. Bor dedingiz. Ronaldomi, Ronaldisimi bor dedingiz. Bor deding. Men shu Voy, Ronaldo bilan Ronaldo deyapman. Ronaldo oldiga sirga. Ronaldo orqaga sirga ishdi. Men o'zim ikkita Ronaldo, to'g'rimi? Ikkita. Ikkoyam Ronaldo. To'qqiz biroy jiydi. Ikoyim shu O'zbekiston Samarqand. Biri liger, biri vaqtdan. Ha, ikoyim, ayni ikoyim. Birinchisi O'rta Osiyo. Bilaman, sen o'rgatma. Ikoyim ayni shu Samarqandda ikkita Ronaldo bor. Ikoyim yo'q bor. Ikoyim option, lekin O'rta Osiyo bilan Ronaldo o'ynagan. Mirjalol Qosimov bilan hamma Zayniddin Zidan bilan o'ynagan. O'ynagan. Onu bo'ynar. Lekin Samarqandda portlab ketdi, hamma ketdi-ku, debtaram tamam. Qolmagan odam. Ronaldo ikoyim bo'lmagan. Yo'q unda. Shunda deb sizga. Bu yoq boshidan chetishish. Siz bor dedingiz. Yo'q, men bunday deb so'rashyapman. Men sening masalan bo'yicha. Fikring manda. Men sen videoga olsam, men aytyapman. Masalan, Ronaldo. Ikkita bor. Ronaldo hozircha orqaga tepkichi. Ronaldo oldiga sirga. Ronaldo O'rta Osiyo bilan o'ynagan, Yevropa bilan o'ynagan, O'rta Osiyo bilan. Ayniqsa O'rta Osiyoni sevgan. Masalan, O'rta Osiyoning puli chaqqandir, kistaga daromad kirgandir. Lekin O'rta Osiyoni Paxtakar jamoasini Ronaldo hisobida Paxtakar jamoasi tuzilgan. Bor gapda u. Lumay futbolchilar Ronaldoning hisobidan O'rta Osiyoning Paxtakar jamoasi tuzilishgan. Men shuni uchun aytyapman. Sizlar aytyapsiz